Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimiz a'zolari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan g'ish qo'yadigan apparatimiz sotiladi. Bu g'ish qo'yadigan apparatimizning manzili Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ekan. Bu apparatimizni narxini 45 million ozmos kelishtirib beramiz deb aytib o'tishgan 8 xil razmerdagi g'ishlarni chiqaradi. Motor 11-25 reduktor 400 traktorga ham ulasa bo'ladi deb aytib o'tishgan. Paltarashka g'ishdan bir chiqarishda 13ta chiqaradi deb aytib o'tishgan. Xullas kalom qolgan ma'lumotlarni yana ekrandagi raqamlarga telefon qilib akamizdan olishingiz mumkin. Srochno sotiladi, pul zarurligi uchun deb aytib o'tishgan. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Texnikalaringizni reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Videolarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Video roligimiz kengroq tarqalish uchun like bosishni unutmang. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Gaz 53 benzovoz mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizda motorlar qilingan, korobka zadni moslardan umuman ovoz yo'q, xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Xullas kalom mashinada umuman xarajat joyi yo'q, olish kerak, minish kerak, soqqoni bosish kerak deb aytib o'tishgan. Manzil Andijon viloyati Asaka tumanida ekan. Xullas bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1995-yil ishlab chiqarilgan, qayta remont bo'lgan, ishga tayyor soz holatda. Balonlarni ham holini ko'rib turibsiz, ahvolini yangi balonlar qo'yilgan. Narxini 8000 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil yana ma'lumotni olishingiz mumkin. Texnikalaringizni reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmatiga bog'laning. Bu akamizda yana ajoyib holatda bo'lgan mana bu Rama kuzubmi, Rama degan kuzub. Rama ekan, o'sha Rama ham sotiladi deb aytib o'tishgan. Buni narxini 1000 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi 97lik 837 60 66, 94lik 566 40 07 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kaselkamiz sotiladi. Bu kaselkamizning manzili Andijon viloyati degan. Polshada ishlab chiqarilgan, 185lik deb aytib o'tishgan. Manzil Andijonda. Narxini 24 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Srochno sotiladi. Pul zarurligi uchun sotishga majbur bo'layapmiz deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil yana ma'lumotni olishingiz mumkin. 93lik 786, 88, 99 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.1 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 2008-yil ishlab chiqarilgan. Hamma joyi radnoy, o'ziniki holati ishga tayyor. Narxini 45 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Samarqand viloyati Qatoqo'rg'on tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni batafsil akamiz o'zidan olishingiz mumkin. 99lik 261 17 22 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kultivatsiya sotiladi. 60lik kultivatsiya, ishga tayyor, hamma organlari bor. Narxini 12 million so'm ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Buni ham manzili Samarqand viloyati Qatoqo'rg'on tumanida ekan. Murojaat uchun telefon raqamlari 99lik 261 17 22 raqamlariga telefon qilib batafsil akamiz o'zidan ma'lumotlarni olishingiz mumkin, qolgan ma'lumotlarni. Texnikalaringizni YouTube'da reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'lanishingiz mumkin. Bu akamiz yana ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 traktorlari bor ekan, buni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Buni narxini 65 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikalarimiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan
kultivatsiyamiz sotiladi. Bu kultivatsiyamizda narxini 6,5 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Farg'ona viloyatida deb aytib o'tishgan. 91lik 669 36 75 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Mana bu 12lik balon ham sotiladi deb aytib o'tishgan. O'sha balonni ham bemalol akamiz bilan bog'lanib narxini kelishingiz mumkin. Narxini 7 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan selkamiz ham sotiladi. Bu selkamizning narxini 35 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Namangan viloyatida ekan. 94lik 558 97 67 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akamiz bilan bog'lanib. Navbatdagi texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 952 rusumli Belarus traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yil 2015-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 210 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Namangan viloyatida ekan. Akalar bu akamizda bir necha texnikalari bor ekan. O'shalarni hammasini sotamiz deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumotlari uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. MT82.1 20 52 20 rusumli traktorlari bor ekan. O'shalarni ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Uni yil 2017-yil. Xullas kalam o'sha texnikalarni barchalari uchun ma'lumotlari uchun 94lik 558 97 67 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanib gaplashishingiz mumkin. Qo'limda shu sozim bilan men dilda qolgan so'zim bilan men yonsam yondim o'zim bilan men kuysam faqat men o'zim kuydim kuysam faqat men o'zim kuydim Begonalar ko'ngliga qara Yaqinlarim dardini so'rab Orzularim kafanga o'rab Kuysam faqat bir o'zim kuydim Kuysam faqat bir o'zim kuydim Hatto do'stim ustimdan kuldi Kulgan yurak ming para bo'ldi Bechora qal zaqumga to'ldi Kuysam faqat men o'zim kuydim Kuysam faqat men o'zim kuydim O'zgalarning baxtini ko'rib Havas qilib, orzular qilib Hayotimdan umidlar so'nib Kuysam faqat men o'zim kuydim Kuysam faqat men o'zim kuydim Bersa ham harga beradi
bor borida qaddim keradi. Bir gün etmay qarzim so'radi. Kuysam faqat men o'zim kuydim. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz korobka zadnimiz nufta kojiklarigacha yangi qilingan deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Narxini 55 million ozmas kam bor deb aytib o'tishgan. Oldi ikkita balonlari yangi, orqa ikkita balonni ham yangi qo'yib beramiz deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumot uchun telefon qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan DAF mashinamiz sotiladi. Bu mashinamizni manzili Xorazm viloyatida ekan. Bu mashinamizni ishlab chiqqan edik, 2001-yil ishlab chiqarilgan. Hech qanaqa xarajati yo'q, hech qayeri moyi yemaydi deb aytib o'tishgan. Salarka baklari 1 ton 700 litr ketadi, ikki tomonlama qo'yilgan deb aytib o'tishgan. 850 litr bir tomoniga, 850 litr bir tomoniga deb aytib o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 18500 dollar ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Hozirda Turkiyada deb aytib o'tishgan. Turkiyadan keladi yaqinda. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin akamizdan. 934lik 318 77 00 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ichki olsali bo'lgan ajoyib MTT28 traktorimiz ham sotiladi. Bu traktorimizda qo'shimcha agregatlari ham bor ekan, pirsibi bor, plyugi bor, chizili bor, makka chiqaradiganlari bor, selos, hamma narsasi bilan komplekt sotiladi deb aytib o'tishgan. Narxini 75 milliondan ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Manzil Navoiy viloyati Xatirchi tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 93lik 431 52 07 93lik 952 08 21 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Videolarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi bo'lsangiz podpisyasiga tugmasini bosib qo'ying. Ko'proq odamlar ko'rishligi uchun albatta do'stlaringizga ham ulashishingiz mumkin. Kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishingiz mumkin. Kimga qanaqa texnikalar bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube'ga, Olexga, Avto e'lon o'ziga reklama qilib beramiz. Telegram kanalimiz ham bor, ofitsialiga kirib, Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'yishingiz mumkin. Prispodborchik traktor bozori kanalimiz bor. O'sha kanallarga kirib a'zo bo'lib qo'ysangiz, texnikalaringizni sotishingiz va olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Gazellik 3 mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamizda manziliga keladigan bo'lsak, manzil Namangan viloyatida ekan. Bu texnikamizning holati a'lo, ishchi holatda turibdi deb aytib o'tishgan. Dokumentlarda umuman muammo yo'q, samosval qilingan, metanda yuradi. Motor moyi yemaydi, korobka zadni moslar yaxshi deb aytib o'tishgan. Kuzovning uzunligi 60, eniga 2.30 deb aytib o'tishgan. Texnik holati a'lo darajada. Bu texnikamizda narxini 9000 dollar ozmas kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin.
99'lik 885 90 75 rakamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Videolarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa yana oldindan uzr so'rab, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardik. Video roligimiz ko'proq tarqalishi uchun bir donadan like bosib qo'yishingizni so'raymiz. Kommentariyaga omad deb yozib qo'ysangiz, xursand bo'lardik. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T25 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizning manzili Samarqand viloyati Ishtixon tumanida ekan. Bu texnikamizni qo'shimcha agregatlari chizilib puligi bilan qo'shib beramiz deb aytib o'tishgan. Narxini 30 million ozmos kami bor. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumani. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. 99lik 706 55 85 raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Texnikalaringizni YouTube Aldex'ga reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80.1 traktorimiz ham sotiladi. Holati a'lo darajada ishlashga tayyor holatda deb aytib o'tishgan. Manzil Buxoro viloyati G'ijduvonda deb aytib o'tishgan. Hamma joyi soz holatda, narxini 47 milliondan ozmos kelishtirib beramiz deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 91'lik 922 28 10 rakamlarına telefon kılıp akamız bilan bağlanışınız mümkün. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Krone Big H kombaynimiz ham sotiladi. Bu kombaynimiz ishlab chiqqan yili 2005-yil ishlab chiqarilgan 3050 matasha soat ishlagan deb aytib o'tishgan. Holati a'lo darajada. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana qolgan batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin akamizning o'zidan. Narxini 140 ming dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. 90lik 306 10 52 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Ishlayotgan holatini ham videolarni ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 5204 sotiladi. Dokumentlari joyida. Narxini 30 million so'm deb aytib o'tishgan variant VIP'ga bor. Takliflarga qarab yengil mashinaga ham avion bor deb aytib o'tishgan, barter qilaveramiz deb aytib o'tishgan. Narxini 30 milliondan ozmas o'tib beramiz deb aytib o'tishgan. 91'lik 910 87 07 89 rakamlarına telefon kılıp batafsil malumatını alışıngız mümkün. Bu akamızda yana kabina, motor, redüktör, manaşı ekranda kürtürgen zapçaslar ham bor deb aytib o'tishgan. 53 kabina, 53 karobka, zadni mos, oldi, peridok bor deb aytib o'tishgan. Zvijja hammasi zo'r holatda, yurib turgan holatda yechilgan deb aytib o'tishgan. Narxini kelishamiz deb aytib o'tishgan. Şu ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 91lik 910 07 89 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin.
Bizda navbatdagi sotiladigan texnika mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 53 butkavoyimiz ham sotiladi. Bu butkavoyimizni ishlab chiqqan yili 1985-yil ishlab chiqarilgan, narxini 45 mingdan ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 91-844-91-50 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Narxini 45 milliondan ozmas o'tib berishadi. Manzil Buxoro viloyatida ekan. Har qanday sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmatiga bog'lansangiz, reklama qilib beramiz. Mashin, traktor, har qanaqa texnikalarni reklama qilib beraveramiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ83 korsal traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manzili Elikala tumani deb yozib aytib o'tishgan. Narxi 75 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana bu batafsil akamizdan ma'lumotni olishingiz mumkin. 99-058-1985 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Texnikalaringizni YouTube reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'laning.